Musofir yurt yurgan akamiz otajon, onajon hamda ayol uchun alhamdulillah deb nomlangan bir xil qutilarda eng go'zal ko'rinishga ega bo'lgan islomiy sovg'alarimizni buyurtma berdi. Musofir farzandingizdan otajon hamda onajon deb nomlangan ushbu qutimizda asosiysi arabcha hamda o'zbekchaga tarjima qilingan Qur'on kitobi, tasbih, mushkambar hamda zamzam suvlari, pastki qismlarida yumshoqqina bo'lgan joy namozlari mavjud. Xohlovchilar uchun onajonisi uchun ro'mol hamda do'ppilarni qo'shib beriladi. Asosiysi ushbu islomiy mahsulotlarimizning rangi hamda shaklini sizning didingizga moslab tayyorlab beramiz. Shu va shunga o'xshash islomiy hadiyalar kerak bo'lsa, ekranda ko'rib turgan nomerlarga Telegram va WhatsApp orqali murojaat qiling. Ajoyib o'ramlarga o'ratgan holatda uy manzilingizgacha bepul dastavka xizmati yoki pullik tabriknoma xizmatimizni tavsiya qilamiz. Xo'p, radnoylar, tursa turaveramiz. Gazini bosish kerak. Hozir Matiz qatordamiz, sizlarga Andijondan ko'rsataman. Bugun 9-iyun juma. Yaxshilab akalar, ayyomingizlar muborak bo'lsin. Bitta klasslar bosib qo'yinglar menga jumali qilib, moshina qilib. 2009. 2009. Kraskasi? Kraskasi top toza. Top toza. Javob. Javob. Top fosa chomi? Top fosa beramiz. 1000 dollar. Gap gap. Gap gap. Ket. Do'stlar, kraska toza. 5 taka bu. 5 taka. 5 konditsioneri bor. Konditsioneri yo'q. Yo'qmi? Tanrovkar qilingan do'stlar, Lux 5 konditsioner kraskasi toza 2009. Yurgani qancha buni? 407 000 yurgan, tanirovkar qilingan, orqaga chirayli qilib akalar. Linonum, polik, sidenya, patolog, tarpetka. Motor xadavoy yangi qilindi. Motor xadavoy yangi qilindi do'stlar. Motor 1000 km yurilibdi, endi apkatkadan chiqibdi. Stoykalari ko'ryapsizlar radnoylar, Lux salon. Aka, bala oldi orqani tortib qo'y, tortmayapman. Bitta ko'rsatib qo'y. Petno bormi? Yo'q. Riktovka bor, lekin Riktovka, piktovkalar bor endi do'stlar, hozir hammasida bor. Kelaverasizlar. Pulini qancha deyapsiz buni? Aga 4900 kami bor deyapti. 4900 kami bor deyapti. Variantga berasiz. Nasiyaga berasiz? Nech pulga? 3000 puli bor edi, mana nasiyaga bera olamiz. Ha, uyaq hech qancha qolmayotgandir. Bozor qancha qildi, aka? 4500. 4500 ga bermadingiz. Telefon nomeringiz? 91-li. 91-li. 737-0101. Qayerdagi mashina? Shahar. Shaharda mashinasi, vatandoshlar bemalol telefon qilib, aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar. Bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Uningiz necha aka? 16. 16 MX. Kraskasichi? Toza, 57000 yurgan. Konditsioneri bormi? Yo'q. Yurgani o'zinikimi? O'ziniki. Kraska top toza, 2016, 57000 yurgan. Kraskasi akalar o'ziniki. 65 talik temir gazi bor. Stoplarni ham ko'ryapsizlar, yangi. Bunaqa sarg'iyi, bunaqa bo'lib ketmagan. Kamchiligini gapiringchi buni. Kamchiligi faqat minish kerak. Bitta minish kerak xolos akalar. Gazini qo'yib, gazini bosish kerak. Motor, xadavoy, korobka. Javob aka, hamma yo'q akalar, yangi murojaat qilamiz. 7000 yurgan mashina halol. Yaxshi. Ana akalar, monitorchalari ham bor ekan. Richaklarini ham ko'ryapsizlar holatini. Narxini qo'rqitib yormasdan ayting. 6200. Variantchi? Variant yo'q, chipta bilan qolgan narsa ham bor. Do'stlar, biror oyga ajdaniya yo'llari bor, variantga kelisha olmaymiz. Barter? Barterga bo'laveradi. Barterga bo'laveradi. Bozor qancha qildi aka buni konkret? O'tgan bo'lsa 57 ga beraman. Bu bozorchi. Bu bozor endi. Matizlar ham kuchayib ketdi bu yil, ha? Nomerda aytib qo'ying. 93-li. Ha? 376-80-07. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Bardoydan bormi bratishka? Bir bardoylardan mineli deganlarga, mana sizlarga bardoy Max. Afsuski sotilib ketdi. Nech pulga ketdi? 42. Ana shuning kayfiyatlari a'lo ekanda, ha? Ne qilyapsiz ichkarida? Ha, 4,5 mingga berib yubor desam, o'y, istadim, o'tgan yaxshanman. Yo'q. Sotilayotganlarni olyatdimmi? Chiqarganman aka. Ikkita video chiqardim sotilganini. Nech pulga ketdi mana aka? Zo'r yilichi. 9 14 4200 ga hamiz. Kraskasi ko'proqmi? Betida bor. Betida bor. Yurganichi? Gap yo'q, 1,5 yil oldin olgandim men. 4152 17 oqidan olgandim. Har yil narxda Matiz olgandim, prostoy xuddi shunaqa. 132 ming yurgan.
Endi mana hozir 14lar 4200ga sotilyapti. O'zi bitta 16 MX turibdi, mana 6500 deydi. Xullas do'stlar, sotilib ketdi mashina. Nasib ekanda endi nima deysizlar? Sotilibdi 2014 pulini aytdim, ham yo'g'i. Sizlar ham shunaqa boshlamoqchi bo'lsangiz, klasslar bosib qo'yinglar. Kraskasi qanaqa? Kraskasi absolyut tomdan pasta, yengil. Qop qorasidan 2009 tomdan pasta, sijit udar yo'q pechat. Peshirtirib olaveradi deyapti, gazlari bor do'stlar. Konditsioneri ham bormi? Konditsioneri lyuks konditsioneri, mamutlar. Ishlaydimi aka? Ishlaydi. Javob. Oldi orqa kaltaklar. Butun. Butun. Motor. Adavoy. Adavoylar ham asfalt yo'q, to'rtta balonimiz. Yurgani qancha buni aka? Yurgani hozir. Do'stlar. Mana sizlarga ko'rinishi holati. 201 pataloglari 201 ming ekan. Voy, yomon qizib to'man. Fardalar salonlarimizga mana sizlarga ko'rinishlar. Bemor murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketaverasizlar do'stlar. Temir, metan 65 talik chap tomonlarini ko'ringlar, tepa tomondan ko'rinishlari holati. Narxi shib 3800 kami bor. Variant qachon? 1.5-2000 pulli bolalarga bankga gaplashamiz, 1.5-2000 puli borlarga do'stlar telefon qilib olib ketaverasizlar. Yana chaka qaysi? Nari 500 ga. Yili nechchi buni? 2008. Pulichi? 3600 jin ekan bor. 3600 jin ekan bor. Nechchi puli borga berasiz buni? 2.5-2500 puli borga do'stlar chiqaveradi, muammosi yo'q. Oldi orqa yaxshi. Motor hadavoylar hamma huzur. Balonlarimiz sinadasar ko'rinishi. Mashinani ham navrotlari ham bor deyapti. Telefon qilaverasizlar. Mana ko'rinishlar holati. Xo'p, yaxshi do'stlar, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Avtomashina bu tomondan mana sizlarga ko'rinishlari. Stokarimiz ko'rinish choklari, ichki salon, patolog holatlari. Xo'p, bir juft kolonka bor do'stlar, temir metan 65 talik qozonlari ko'ryapsizlar va mana sizlarga ko'rinishi. Buni 2600 chekami bor. 3600 jinda ekan bor. Telefon nomeringiz 93 li. 419 64 44. Undan tashqari do'stlar, mashinalarimiz ko'p. 2005, 2017, 2015, 2012. 7 ta mashinamiz bor. Telefon qila olasizlar. Hammasini kelishtirib beramiz. Bank orqali desanglar, bank orqali, naqd pul desanglar, naqd pul. Naqd pulga ham ach bankdan chiqib beradigan pulinglar ham naqd pul. Narsa bo'lsa ham naqd pul. Razinsa qilmaydi. Razinsa qilmaydi. Bo'laveradi. Bizga qo'shib olmaymiz. Bo'laveradi, gap yo'q. Hammasini aytdingizmi? Hammasini aytdingiz do'stlar. Bo'laveradi, gap siz yo'q. Gap yo'q, bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar. Nechil bo'ldi bu? 1200 gami? Niyat nechi yili? Ana aka, kapeykaga sotildi, 1200 ga maks ketdi. 1200 dan bu ham. Ha? Nechi yili? 6 dedim buni. Yuring. Mana ma'lum bilan yili necha aka? 12. Kraskasi qanaqa? Zanga sepilgan do'stlar, avariyasi yo'q, kraskasi bor. Yurgani qancha shib? 127 ming uchastka yo'ldan chiqdi. Oldi orqani ochib qo'ying. 127 ming yurgan. Uchastka voy minganmi buni? Uchastka yo'ldan chiqdi. Ay yashang. Rasa quygan ekanda. Motorlari do'stlar ko'rinishi holati bemalol ko'rasiz. Avtomashina salonlari chiqam deganlarga salon qismlari ana sizlarga ko'rinishi, chiqib tushish joylari, stokari, ichki salon, orqa tomon patologlar. Boy aka, motor, hadavoy, korobka. Kamchilik yo'q mashinada? Kamchilik yo'q, xudo xolasa hamma yo'g'i zo'r do'stlar. Eshiklarimiz ham mana sizlarga temir gaz chop qismlari tepa tomondan ko'rinishadi, ichki salon patologlari. Puli? To'layanmi, o'tib beramiz. Variantki? Naqd beramiz. Do'stlar, faqat naqdga 4500 kami bor. Bozor qancha qildi? Mana so'rayapti. Buni yili nechchi? Sizlardan bu? Bizdan emas. Qani yana bitta bor deydi? Narga. Jisivimi? Jisivimi? Ha, ha. Ho, ko'rayotganlarmi? Puli qancha uni, aka? Yengil vaqtiga bir jilimiz bor ekanmi? Kraskasichi? 30% do'stlar, kraskasi bor. 4300 kamini qilib beramiz. Propan ekan gaz do'stlar. Sideniya, tarpetka, bar, salon, patolog, stokarimizni holati. Tanirovka qilingan do'stlar. Tamomdan mana ko'rinishlar. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqing. Olib ketamiz sizlarga o'ylar. Buni puli qancha? 4300 not beramiz. 4300 not beramiz. Gap so'z yo'q. Telefon nomer 94. 104 0059. Bankga beriladi mashinalar. Ko'raveramiz.
Böyle. Gel bazarınız versene. Sağ ol böyle. Dil, bazar kaldı mı bunu? Kanca? Valla gel hop. Kras kes kana ka? 2001. Tur 40% kaltagi yo dostlar. Yon boşlarını kuru yapsa. Rence önce kuzuf dişleri böyle ki. Hop. Kondisyoneri mi var mıydı bunu? Hop. İşler tosa böyle hadi. Gazı var. Motorda rasxot çeki? Yok. Hadi oylar yakşı mı? Hadi oylar yakşı. Motorda rasxotları yok dostlar. Sidenye, çikol, linon, polik, tarpetke. Ve bu zaman ne bana görünüşleri? Halatı. Halatları benim al. Telefon kulu. Çıkıp şu joyları görünüşleri, katalogları. Demir gaz 65 talik kazanlar bana dostlar. Narxini qancha deyapsiz aka? 3200 tush beramiz. Variantga berasizmi? Yo'q. Faqat naqdga, barterchi. Do'stlar, faqat naqdga barterga kelisha olmaymiz. Bozor qancha qildi? 22.5. Nomeringiz? 91-171-66-77. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Xo'p, rahmat. 2750 ga berilmayapti. Qo'shgan olib ketaveradi aka. Ko'raverasizlar. Do'stlar, 2012-yil kraskasi top toza, toza. Javob, tekshirib olishaveran. Topmasa pulini olib berasiz. $1000 naq. Beramiz. Gap yo'q. Do'stlar, koreyski motor, ko'rak, benzinmi? Ha, gazmetdi ekan, yashirib olibmiz. Metani bor, yurgani qancha? 232000 yurgan do'stlar, balonlarimiz sana sizlarga ko'rinishi holati tonirovka qilingan, chexol bar, magnitofon, linonim, polik do'stlar. Tamam, eşik holatlari, ichki salon, bar, tarpetka. Va mana sizlarga holat ko'rinishi, stogarimiz ham holat. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz, akalar. Xo'p, oldini ko'rsatdim, orqani ko'rib turing. Qayerdiki mashina, shep? Paxtaobod. Paxtaobod do'stlar. Benzin yuradi. Benzin gaz yuradi. Sparki bog'lar qishda mazza qildi do'stlar. Rasxoti ozroq. Endi oz bo'lib ozonmasin nisbatan boshqalarga nisbatan ozroq do'stlar. O'zi qishga bitta spark qilib qo'yish kerak. Mana saloni, ko'rinishi, tinglar. Nech pul deyapsiz? Buni 7 da o'tib beramiz. 7000 kami bor. Variantga berasiz. Do'stlarim, 4000 puli bo'lsa ham variantga gaplashamiz. Naqdga 7000 kami bor. 12-yilgi Spark. Aka, bozor qancha qildi buni? 62 qildi, bermadim. Bermadingiz. Nomeringiz? 94li. Aha. 287 1100. Bo'laveradi aka. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Ma'lum bor, qo'ying bor deganlarga ham kutaverasiz bir hafta, 2 hafta. Yoki molini o'zi olib qo'yasiz. Dottor buqalar bo'lsa, bo'laveradi, murojaat qilaverasiz aka. 2013 pozitsiya 1 stalnoy svetda Spark yana bitta akalar. Ko'raverasizlar. Aka, kraska qanaqa? Ha? Eshik bilan kiriloda. Yurganichi? Yurgani salkam 300 ming. Bitta eshikda bitta kiriloda kraska bor, 300 ming yurgan. Salon prostoy, linonim, polik, chexol. Mana radnoylar, ko'ringlar ichlarini ham holatlari. Patologlarimiz, stoglarini ham ko'rinishadi. Murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar. Dokumenti joy-joyda, aka. Motor rasxot, xadavoy, korobka qanaqa? Hamma yo'q, zo'r do'stlar. Benzin gaz yuraveradi. Gazi metan, benzinga ham yuradi, muammo emas. Narxi? Narxi 7000 kami. 7000 do'stlar, kamini qilib beramiz. Birinchi pozitsiya. Gazlar 65 talik, qozonlari holati tomondan choklari. Yaxshi. Variantga? Variantga. Bozor qildim buni. Necha bo'ldi? 63. Nomeringiz? 33li 1290 bo'ldi. Aka, bozoringiz bersin. 6300 ga berilmayapti do'stlar. Telefon qilaverasizlar, kamini qilib chiroyli qilib beraman demoqda. Birajjanlar, aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Mana hozirgi nomerga Spark. Oppoqdan do'stlar, buni ham yili 2012. Kraskasi qanaqa? Kraska eshigida bor, krilada bor. Krilada bor. Yurganichi? 479000 yurgan, eshida bor kraskasi, krilada bor, balonlari. Aka, spark olyapman hozir. Balonlari asari ko'rinchi. Motor qanaqa motor? Motor koreyski, rasxoti yo'q. Hada voy, korobka. Benzin gaz yuraveradi, ha?
Koreyski motor o'ta go'zal. Qayerdagi mashina? Asakana mashinasi. Asakana mashinasi. Balonlarimiz mana sizlarga ko'rinishlari do'stlar. Tonirovkalari qilingan. Salon. Bo'ldi aka, o'taman xos. Linonim, polik, tarpetka pozitsiya aytib o'tgandek, birinchi pozitsiya do'stlar. Ana sizlarga holatlari, bu tomondan ham do'stlar ko'rinishlari, ichki salon, patologlari va temir gaz 65 talik. Qozonlari mana. Zapaskasichi, zapaska yo'q ekan akalar. Choklari bemalol telefon qilaverasizlar, masalan olib ketaverasizlar. Pul o'shib 6000 kami bor, yutib beramiz. Ana bo'lmasa, 5 ta atrofigach. 5 ta jicha balandroq. Balandroq. 5 so'ralyapti. 5500 uje qildi bozor. Variantga berib yuborasizmi? Kelishamiz, kichyarim yetmasa bank qilib beramiz. Ha. Bugun ozroq olsa variantdan qilib beramiz. Bo'laveradi aka. Telefon nomeringiz 97lik Ha. 232 Aha. 27 35. Bo'ldi, do'stlar, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Sog' bo'ling. Sizni rasa ko'p ko'rganmiz. Moskvadan. Gap yo'q, gap yo'q. Yili necha aka? Kraskachi. O'ng tomondami? 2014 do'stlar, Krilada bor, kapotida bor ekan kraska. Stalnoy svetda abezlari ham bor. Probegichi? 224 000 yurgan. Aka, motor, adavoy. Korobka. Javob, ha? Yurishtirishda umuman kamchiligi yo'q. Olasizlar to'lka gazini, do'stlar, vajanglatasizlar. Tonirovka orqalarga qilib qo'ygan. Xo'p. Pozitsiya 2. Dokumentiga javob. Xo'p, monitorlarni o'rnatib qo'yibdi. Tonirovka qilingan, do'stlar, sidinchi xol. Ana ichki salon, bu tomondan do'stlar ko'rinishi, patolog qismlari, bu olasi ukam holati yaxshigina demoqda. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Orqa Ochilami orqa, brat? Qanaqa o'z buni choklari? Choklari. Yaxshimi? Bu qozonchi. Ha, zo'r. Zapaska? Yo'q, zapaska. Zapaska yo'q. Puli qancha buni? 7500. 7500 do'stlar, kamini qilib beramiz. Variantga berasizmi? Barterichi. Barter ko'ramiz. Barter ko'ramiz do'stlar, murojaat qilib aloqaga chiqib ketaverasizlar. Nomeringiz? 33. Aha. 458 57. 57? 57. 57. Birodarlar, murojaat qilaverasizlar, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Aka, bozoringiz bersin, ha? Sog' bo'ling. Avtomatidan so'raganlarga, zakaz qilganlarga 2011 GC Svetda mana radnoylar ko'ringlar. Kraska qanaqa, aka? Mana, mana, mana. O, sabr qilib turing. Kraska qanaqa, shib? Yurganichi? 319 000 yurgan do'stlar, kraskasi 30% bor, avtomashina, koreyski motor do'stlar, gidravlika, antipress, gazlari bor, benzinli ham yurar. Dokumentiga javob bo'lgan deb, yurishtirishda kamchiligi yo'q. Kelib, ko'rib, mashina yoqsa haydab ketaverasizlar. Shu pul qancha buni? Gazlari bor, 7200 kami bor. 7200 kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q, yo'q, naqqa. Barterchi? Bankka. Bozor qancha qildi? Ha? Bozor. Uh, yomon qizib. Bozor. Ana, gaplashamizda. Telefon nomeringiz? 93lik. Mhm. 138. Mhm. 72lik. Bo'laveradi. Telefonimiz ham bor. Ayting 90lik. Nechchi binodir? 253-44-15. 253-44-15 murojaat qilasizlar akalar. Nima gap, boy aka? Mashhur. Obunachilarga arzonroq qilib bermasiz bo'lmaydi. Qilib beramiz. Nechchi buni yili? 2012. Kraska? Bitta kapotni betida. Kapotni betida. Qo'ygan joyiga jirvoq. Keshirtirib olaveraman. Yurgani qancha? 278 000. Pozitsiya 2mi 1mi? 2. 2, konditsionerlar ishlaydi. Qani, old orqani tortib qo'ying. Motor, xadavoy. Yo'l. Korobka. Zo'rida. Do'stlar, koreyski motor, gazlari bor. Do'lasa ham yo'q, bratishka zo'ridan demoqda. Telefon qilaverasizlar. Avtomashina. Vau! Ana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Bo'ldi, xo'p. Puli qancha? Balonni ko'ring, balon. Hozir aka. Pulichi puli. Puli 68 deyapmiz. 6800 deyapmiz. Variantga beryapmiz. Bankmi? Jin ekan bor. Necha pul bo'lish kerak bankka? Bankkami? Ha. 2500 bo'lsa. Ha. 2500 bo'lsa do'stlar, 2 yilgacha bankdan pul olsa bo'laveradi. Bozor qancha qildi aka? Birinchi bozori. Telefon nomer? O'na. Zabovoyda zo'r qilib yopishtirib qo'ygan. 90
91'li 499 81 15 dostlar. Bu düşün oldu eğer GCV durdu. Bu ne çeke yılı? 15. Kras kaçın? Bir tamam yengil içi götmegen detaylı almış. Bir tamam yengil içi götmegen detaylı almış megen dostlar. Yürgeni kança? 112.000 yürüyor. 112.000 yürgen eğer kogan joy top tozu. 3 pozisyon. Matur, hadavoy, karupke. Cevap ha? Ola adım inar. Bu lira. 5000 pul var ya, nasiye geyem sattı olamaz. Ne çay ge? 1 yıl geçe. 1 yıl geçe dostlar, 4000 pul var ya, 5000 pul var ya, bırak çıkıyor. Uyuyor mu? Yok, tızgenin. Hadi ne bileyim? Vuh! Abiyazları var, motorlar işlep durup dostlar. Mecik arputları var, kansinerler işlep yok tutuyorum diye yaptı. Çikolu barı var, tarpiyadan çikoluyen var, bir amca. Uçak yine pozitse? 3. Hana kadar muzlat. Gönül silinme ya. Hana kadar görüyorsunuz ya, rullar. 112 mi yürüyor? Yaşayın brat. Uzun iken yürüyene? Yürüyene halol, teşekkür ederim. Narkı? Narkı bulge 8000 kamer var, gelişemez. Narkı bulge dostlar 8000 kamer var, gelişemez. 65 TL demir gaz, çokları, tepetaman görünüşü, çokları, salon, patolog görünüşleri. Bozor ne iş kıldı bunu? Ben de bozor. Bo'ldi. Variantga bermayman mi? Variantga beraman. Beraman deyapsizmi? Bank ham bo'laveradi, barter ham bo'laveradi. Nomeringiz? 94li 010 11 17. Mol qo'ylargacha barter qilmaysizmi? Mol qo'yga. Zotlar bu qochalar bor ekan. Angus, shved parodada. Ular tushunmaymiz. Bo'ldi, gap yo'q. To'g'ri, lekin qimmat, moshadan qimmat ular. Beryapsiz, pul topatyapsiz. Ye, bunaqa pul